Assalomu alaykum, hurmatli va jamoat kuzatuvchilar. Yana bir mijozimizga "Davlatim otam, jannatim onam" yozuvlarini yasab berdik. Bu ham tayyor вешалка lar bilan bo'ladi. Orqasida shtikerlar maydalarniki 40 santimetrlikka bitta shtikerli qilib beramiz. Kattalarniki mana bunday qulay qilib, yaxshigina qilib beramiz, вилка li qilib. Hammasi chiroyli qilib 81 18 qilib beramiz. Akrillarni ham sifatli akril bo'ladi, qog'oz suyurilmagan, yangi holatda boradi. Shtrix kodlari ham o'zida bo'ladi. Bemalol 2-3 yil xizmatlaringizni qiladi. Mana to'liq videosini video davomida qo'yib boramiz mijozimizga berganimizda. Kimga xuddi shunaqa chiroyli yozuvlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Bu nomerlar ham ishlaydi, 26 13 ham ishlaydi. O'zbekiston bo'yicha доставка miz bor, вешалка lari ham tayyor holatda boradi. Ilingan holatini ham video davomida qo'yib boramiz mijozimizga bergunimizcha. Agar vazalar kerak bo'lsa, vazalar ham bor bizada, har doimgidek оптом narxda 550 ming so'mdan qilib beramiz vazalarimizni. Bu qalini. Qalinligiga bemalol e'tibor bersanglar ham bo'ladi. Barmog'imni eni, bu qalinligi. Mijozimizga 5-6 dona qilib beramiz bu vazadan. Fomikslari ichkaridagisi ham ikki qavatli bo'ladi fomiksi. Harflarimiz ichidagisi. Bu samarasiz qotirish uchun.